Aya bo'pti, endi men Toshkentga ketdim ishga. Voy, muncha tez ulan. Endi bor ishga bora qolayin. Ha, bo'pti, nimalar olding ulan? Hamma narsa bor aya Toshkentda. Non pon olmadingmi? Yo, aya non, go'sht, sariq, hamma narsa bor sotib olaman. Yo, shoshmay tur ulan. Ikkita non bilan to'rtta parvoz olib kelishim. Aya. Aya, Toshkentga butun nimirga emas, bir haftaga ketyapman. Ikkita non bilan to'rtta parvoz beraman dedingiz-ku? Bola, mashinaga chiqqan chop ket. Ha, nakinga berib yuboraman. Nima? Yalang oyoq yoshligim.